hammaga salom do'stlr sizlar bilan Private maniya kanali bugungi videyimizda biz sizlar bilan internetda hech nima qilmasdan oson to'qqiz yarim ming rubl ishlash haqida gaplashib o'tamiz demk videoni boshlashdan oldin youtube kanalimizdagi mana mana bu videyomizda aytib o'tgan 200 yuz rubllik konkursimiz g'olibini aniqlab o'tamiz buning uchun biza videoimiz silkasini копировать qilib randomный programmamizga o'tamiz mana o'tganimizdan keyin bu yoqqa videomiz ssilkasini joylaymiz va fetich tugmasini ustiga bosamiz endi bu yoqdan konting tugmasini bossak bizarga hozir kommentariyalarimizni zагрузка qilib chiqarib beradi va hozirda biz aniqlaydigan g'olibimiz bizadan ikki yuz rubl yutb oldilar buning uchun pika viner tugmasini ustiga bir marta bosamiz va ko'rib turganinglardek bizlarni bugungi ikki yuz rubllik konkursimiz g'olibi umidjon usmonqulov degan obunachimiz bo'ldilar omad zo'r deb yozgan ekanlar rahmat sizni yutganingiz bilan tabriklaymiz yutuq olish uchun bizlaga telegram orqali aloqaga chiqsangiz biza sizga yutuq'ni tashab beramiz demak ko'rib turganinglardek youtubeda xuddi shunaqa mana videolarimni ko'rib sarmoyasiz konkursda ishtirok etib sizlar ham ikki yuz rubl pul yutug'ini utmoqchi bo'lsanglar xuddi shu ko'rib turgan videonglarda ham konkurs bor konkursda qatnashish uchun sizlar mani youtube va telegram kanalimga obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak va shu videoga layk bosgan bo'lishinglar kerak va kommentariya yozishinglar kerak demak hammaga omad biza videoga qaytamiz sizlar tayyor bo'lsanglar biz videoni boshlaymiz mana ko'rib turganinglardek bizlarni bugungi video obzorimizda Arbitrum degan sayt bu sayt orqali biz, biz sarmoya kiritib pul ishlashimiz mumkin ko'rib turganingizdek, sarmoyamiz bizlaga 127% dan 333% gacha oshib keladi va bizlaga sarmoyamiz 25 soatdan 50 soatgacha ishlaydi har 7 daqiqada bizlarni balansimizga натчисление berib boradi bu yerda qaysi internet hamyon kriptovalyuta hamyon orqali sarmoya kiritib pul chiqarsa bo'ladi ko'rib olishingiz mumkin Demak, pastroq roka tushib sizlar kalkulator bilan tanishibchiqishinglar mumkin yani qancha sarmoya kiritsanglar qancha foyda olasizlar hammasini bu yerda o'zi ko'rsatib qo'ygan bo'ladi, tariflar bilan uni ham pastda sizlar hamkorlik dasturi bilan tanishib chiqsanglar bo'ladi to'rt urovenli hamkorlik dasturi bor va eng pastda saytda statistikasi bilan tanishib chiqishinglar mumkin aytib o'tganimdek saytga to'rtinchi mart kuni start berilgan haligacha ishlab yuz foiz bu sayt pullarni to'lab beryapti ko'rib turganinglardek saytga yigirma uch million rubldan oshiq sarmoya kiritilgan va o'n million rubldan oshiq bu saytdan pul chiqarib olingan bu buyoqda oxirgi sarmoya kiritayotgan va pul chiqarayotganlarni ko'rib borsanglar bo'ladi saytdan pul ishlash uchun birinchi bo'lib registratsiyadan o'tish kerak unin uchun tepada registratsiya tugmasi turibdi shuni ustiga bir marta bosamiz va biz sizga registratsiya oynasi ochiladi registratsiyadan o'tish oson birinchi qatorga login ikkinchi qatorga email uch va to'rtinchi qatorga parol yozib pastdan zaрегистроваться tugmasini bossak bo'ldi biza saytdan registratsiyadan o'tgan bo'lamiz man hozir o'zim profilimga kirib sayt haqida kengroq tushuncha beraman mana manasaytdan registrtsiydan o'tganimizdan keyin xuddi shunaqa oyn ochiladi va bizlani полнить bo'limiga o'tkazib yuboradi bu bo'lim orqali 'zmizi kiritgan sarmoyalarimizni ko'rib borishimiz mumkin istoriyasini bu buyoqda hammasini ko'rsatib qo'ygan yoki srazi arifni planlarga sarmoya kiritib yuborsa ham bo'ladi ko'rib turganinglardek -e man bu saytga uch ming to'rt yz ellik va besh ming besh yuz rubl sarmoya kiritganman sanalarni ham yozib qo'ygan вывод bo'limi orqali bizla bu saytdan pullar yetsak bo'ladi ikki marta pul yechib o'tganman bugungi videoda sizlarga yana bu saytdan pul yechib ko'rsataman depozit bo'limi orqali depozitimizni ko'rib borishimiz mumkin qachon sarmoya kiritganmiz qancha va qachon o'chadi statusi aktiv zakrit hammasini bu yoqda ko'rsatib qo'ygan istoriya bo'limi orqali o'zimizni историяmizni ko'rib borsak bo'ladi мои партнери bo'limi orqali biza saytga do'stimizni chaqirib yana plus daromad olishimiz mumkin nastroyka bo'limiga otib qaysi hamyonga pul echmoqchi bo'lsak birinchi bo'lib shu bo'limdan o'zimizni hamyonlarimizni sохрaнить qilib qo'yishimiz kerak bonus bo'limidan bizar qaysidir стациональный tarmoqda profilimiz yoki kanalimiz bo'lsa post qoldirib post silkasini bu yoqqa joylab отправить tugmasini bossak o'n rubldan o'n besh ming rublgacha bizarga bonus beradi bu sayt profil bo'limi orqali o'zimizni profilimiz haqida ma'lumot olamiz sayt ko'rib turganinglardek oddiy sodda qilib ishlab qo'yishgan bemalol kirib xohlovchilar bo'lsa pul ishlashi mumkin biza hozir sizlarga pul yechib srazi sarmoya kiritib o'tamiz pul yechish uchun mana вывоd bo'limiga o'tishimiz kerak shu bo'lim orqali biz вбит кошелек bo'limidan qaysi hamyonimizda сохраnит qilib qo'ygan bo'lsak o'shani tanlab o'shanga pul yetsak bo'ladi va profilimiz ustiga bir marta bossak balansimizda qancha summa borligini ko'rsatib qo'ygan bo'ladi ko'rib turganinglardek to'qqiz ming olti yuz o'n to'rt rubl bor ekan balansimizda biza bugungi videoda hammasini yechamiz buning uchun далее tugmasini ustiga bir marta bossak biz sizga hozir galchga chiqib kelish kerak ko'rib turganinglardek выплата успешно заказанажидайе обработка админи degan yozuv chiqardi ya'ni biza yechgan pullar оbработка ketdi uzog'i besh o'n daqiqani ichida bu sayt bizaga pullarni to'lab beradi pullr kelib tushguncha biza saytga sarmoya kiritib o'tamiz uning uchun x tugmasini bosib пополнить bo'limiga o'tamiz sarmoya kiritish uchun birinchi qatordan planni tanlab o'tishimiz kerak ya'ni qaysi planga sarmoya kiritmoqchi bo'lsanglar buni ustiga bir marta bosasizlar va ikkinchi qatordan sistema qaysi hamya orqali sarmoya kiritmoqchi bo'lsanglar o'shani tanlab o'tishinglar kerak uchinchi qatordan summani yozamiz bizlar bugungi videoda yana besh ming besh yuz rubl sarmoya kiritamiz ko'rib turganinglardek har yetti daqiqada o'n to'qqiz rubl yigirma besh kopekadan bizlarga avtomatik pulni ishlab berib turadi bu saytni o'zi va общий biza kiritgan sarmoya sakkiz ming ikki yuz ellik rubl bo'ladi endi bu yoqda biza далее tugmasini ustiga bir marta bosamiz bizaga xuddi shunaqa oyno ochiladi bizla bu yoqda mana shu pe hamyonnы копировать qilib pe hamyon перевести bo'limiga o'tamiz Mana manahop biz Per hamyonga o'tib oldik saytga bir marta pereзагрузка beramiz va biz hech qanday pulni ko'rishingiz mumkin уже kelib tushdi oradan 2 daqiqa ham o'tgani yo'q id tranzaksiya kodiga kirsak qaysi saytdan kelib tushganini yozmagan lekin asosiysi ko'rib turganingizdek, sayt 100% to'lov jarayonida e va hech qanaqa komissiyalarsiz bizga pullarni to'lab berdi endi biz siras sarmoya kiritib o'tamiz перевести bo'limiga o'tib hozir копировать qilgan Per hamyonimizni shu qatorga yozib pastdan summani yozib o'tishimiz kerak 5500 rubl yozamiz va переvести tugmasini ustiga bir marta bosamiz bizaga xuddi shunaqa oyn ochiladi bizla bu bi yerdan id tranzaksiya kodini kopirovat qilib olishimiz kerak agar sizlarga bu yoqdan bermasa bemalol istoriya bo'limiga otib mana bu yoqdan ham kopirovat qilib olsanglar bo'ladi endi biz saytga qaytamiz mana saytga qaytib oldik hozir kopirovat i ID tranzaksiya kodimizni bu yoqqa yozib popolni tugmasini ustiga bir marta bossak, платеж успешно принят degan yozuv chiqaradi ko'rib turganingizda. Bizga kiritgan sarmoya уже saytga kelib tushdi buni depozit bo'limiga o'tib ham ko'rsak bo'ladi ko'rib turganingizda mana qachon sarmoya kiritganman qachon o'chadi hammasini ko'rib borishingiz mumkin hozirda ikkita sarmoyami statusi aktiv holatda bittasi bugun o'chadi bittasi 10 sana kuni o'chadi ko'rib turganingizda sayt 100% to'lov jarayonida вывод bo'limiga o'tib ko'rishingiz mumkin status успешно turibdi xohlasanglar sizlar ham pul ishlashinglar mumkin xohlamasanglar yo'q buni hammasi o'zinglarga bog'liq demak ko'rib turganinglardek bugungi videyimiz shulardan iborat edi agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa sayt ссылкаsi opisaniyada v bo'ladi o'tib sizlar ham bemalol pul ishlashinglar mumkin demak videoni boshida aytib o'tganimdek bu videoda ham ikki yuz rubllik konkurs bor konkursda qatnashish uchun sizlar mani youtube va telegram kanalimga obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak va shu videoga layk like bosgan bo'lishinglar kerak va komentariya -e yozishinglar kerak demak hammaga omad video yoqqan bo'lsa videoga layk like bosib kanalga obuna bo'lib meni qo'llab quvvatlab yorasizlar degan umiddaman keyingi videolarda ko'rishguncha xayr sog' salomat boleh